Barchaga assalomu alaykum. Qadrdorlar, bugun Qo'qon moshna bozoridan Damas narxlarini sizlarga taqdim etdik. Sotilganlari ham video davomida chiqayotganlarini ham olib qo'ydik. Xudo xolasa kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Sizlar qanchaga olib, qancha sotyapsizlar? Hozir danni momentda bozorda narxlar qana bo'layapti, akalar? Cobalt, Gentra, Spark va sotilganlarni so'raganlarga kelib, Xudo xolasa video davomida chiqib boraveradi. Bizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, bitta-bitta like bosib qo'yinglar. Biz video roligimizni boshlaymiz. Sof savdo internet magazinida yozgi mavsum uchun katta skidkalar e'lon qilingan. Siz 2 oy mobaynda soqolingizni chiqarmoqchimisiz? 1 oy mobaynda 15 kilogacha vazn olmoqchi bo'lsangiz, tanangizdagi ortiqcha gijja parazit qurtlardan 1 oy mobaynda 100% xalos bo'lmoqchi bo'lsangiz, gemoroy kasalligi, ichki o'tasi gemoroy yo'qotmoqchi bo'lsangiz, jinsiy, ya'ni ginekologik o'ligiski muammolarga chek qo'yuvchi mahsulotlar, biz bilan bog'laning, video ostida raqamlarni qoldiramiz. Erkak kishi bilan erkak operator, ayollar bilan ayol kishilar alohida o'zlari shug'ullanishadi hamda Rossiyada Moskva, Sankt-Peterburg shaharlarida metrocha dastlabki qilib yetkazganimiz, boshqa shaharlarga cheres pochta orqali yetkazganimiz. O'zbekistonda esa adresingizgacha bir kunda yetkazganimiz. Gradis issiqda. Akalar, bugun Qo'qon moshna bozoridamiz, xudo xolisa. Damas narxlarini so'raganlarga 19-iyunda narxlar nima bo'layapti deganlarga, akalar, bitta-bitta like bosib qo'ysalar, boshlaveramiz. Har safar yangisini ko'rsatardi, bu safar sal eskirog'ini ham ko'raveringlar. Mana 2017 kraskalarni toza deyilyapti. Hozir video davomida yana ham batafsil ma'lumotni olamiz. Avtomobilda akalar, murdalarni mana ustilari kojinli bo'lgan. 2017 mana tex pasportiga do'r qo'yib qo'yibdi. Mana u tomonda pul qog'ozi va avtomobilda 4 dona kishirok yumshoq balonlari bilan. Yaxshi. Omma bozorlar vabshe gavjum bo'lyapti, qardorlar. 199 000 yurgan 2017 va orqa kapot knopkalari bilan. Aka, knopka ishlaydimi? Knopka ishlaydi. Kraskasi toza mashinani. Mana akalar, tarbidalari, polik, rezinki, paroylari bilan. Mana sostenasi. Eshiklarning yoni stoyka polni yopishga bo'lgan. Xo'p, va avtomobillar akalar, tevada bar seflari bilan kolonkalari bor. Va avtomobilda mana temir metalli krilolarni orasi. Ammas mashinan sostenasi. 2017 mana ortida yonidan ko'rinishi. Xo'p, bu tarafdagilar oyna artidagi yoni. Akalar uzra. Xo'p, va bu tarafda podnoshkasi bilan. Aka, mashinani motor mos ko'rib kas qanday? Motor mos ko'rib kelar, tiniq, minib ko'rib tekshirib olaveradi. Xo'p, narxchi 6600 dollar kami bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Imkonidan naqd pul bo'lsa yaxshi. Bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? 59 naqd deb bermadingiz. Telefon nomeringiz? 91li 699 56 58 raqamlariga aloqaga chiqasizlar. I qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Endi akalar, u so'raganlar biz ko'rmadik, balkim naqd pulga sizga bersa, lekin 2017 ga yaxshi pul arziydida. To'g'risida hamda hisob kitobni endi o'zlaringiz olasizlar, biz davom etaveramiz. 23. Aka, sotilmadimi bu? Sotilmadi. Yaxshi. Xo'p, navbatdagi Damasimiz akalar, yilli balatroq mana. 2022 ga 23 deyilyapti. Yana bitta xudo xolisi yonidan minarmandan siz ham bo'lavursa kerak mana. Tex pasport 22. Xo'sh. Va avtomobilimizda 4 ta unish diska balon, mana akalar, GoPro yumshoq balon qo'yilgan, sostenalari ham yaxshi holatda turibdi. Mana ellarda nikellari bilan. Xo'p, va salonga kelsa, akalar, mana 32000 probek, center zamon qilingan polik i rezinkalari bilan shu avtomobilimizda sidinalarda mana polni chexollari ham bor. Yaxshi, mashinaga xudo xolisa rasvot yo'q ekan. Tayyor holatda. Xo'p, va bu tarafta temir metanimiz. E, mana ortidan ko'rinishi. Yaxshi. Stoplar original holatda turibdi. 2022 ga 23. O, va probegi ham 32 ming yurgan xolos. Aka, dokumentlar qanday bo'ladi? O'zlaringiz bilan bitadi. Xo'p. Aka, motor mos korobkalari yangi deymi? Yangi aka. Endi 32 ming yuribdi mashina, endi so'rab qo'ymasak bo'lmaydi. Narxchi? Narx 7700 deyapmiz, o'tib beramiz aka. 7700 dollar kami bor. Faqat naqdmi? Naqdda o'ynaveramiz aka. Bank varianti yo'q. Varianti yo'q, bankka o'ylab ko'ramiz aka. O'ylab ko'ramiz. Aka, sotmaganingiz bordir, sir bo'lmasa. 72 ga foydalanishga berilmadi aka. Naqdga. Naqdga. Xo'p, telefon nomeringiz? 91li 685 4003 ga aloqaga chiqaveradi. Gap yo'q aka, bozoringizni bersin akalar. Dokumentdan umuman o'ylamaysizlar deyapti. Qiziqarlar aloqaga chiqaverasizlar, lekin agar bermaganiga bersa ham zo'r naqd bo'ladi. Gap yo'q aka, davom etaveramiz. Xo'p, dokumentni chetda bitadimi axir mashinalarni? Dokumentdan xudo xohlasa xotira bo'lmasak bo'laveradi. 2021 kraskasi qanaqa buni? Kraskalari ham toza, 2021. Mana akalar, sostenalarni ko'ringlarchi mashinani. Xo'p, dokumentidan o'ylamaysizlar deyilyapti. Avtomobilda 4 ta unish diska balonlar qadirilgan mana.
holatlari yaxshi holatda, orqa tomonlari tonirovka va salonni sostenas mana. Xo'p, 81 ming yurgan, 2021 poli qilingan, o'rnish diskka balon qo'yilgan, bari bor va mana salonni holatlari, tomlarini ham ko'rishlaring mumkin. Yaxshi, irichalarni sostenalar akalar. Pedallari ham bitta e'tibor berib ko'rasizlar, yedirilib ketmagan, uqolanib. Xo'p, aka bu propanmi, metanmi? Metanmi? Xo'p. Va avtomobilda mana temir metani, 2 dilolarning orasi. Xo'p. Stofimiz almashgan ekan. İyi mana poli. Aka poli bo'lni shumka mashligiga yo shumkami pulni? Qirg'oqlar qolgan ekan-da. Aha. Mana mashinani motor muz ko'rib kelsiz qanaqa? Motor muz ko'ribkilariga javob. Narxchi? 7500 dollar kam bor, 2021 kraskalari toza, 4 ta o'rnish diskka balon, dokumenti mana shu yerda bitadi deyapti. Faqat naqd pulmi? Naqd pul, bank ham qo'yadi. Yetmasa bank bo'laveradi. Aka yopishtiribroq bering bir minar menga. Birishlikda yurganlar arzonroq beradi, baribir dehqondan deydi-ku. Kelishtirib beramiz aka. Kelishtirib beradi. Bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? Bugun aka 7050 qildi aka. 7052 bermaz, naqdga. Naqdga. Xo'p, telefon nomeringiz. 97lik 965 47 77. Raqamlariga aloqa chiqasizlar, i qolganini o'zlarini kelishaverasizlar. Bo'ldi aka. Qarzdorlar, endi bu so'raganlarni biz ko'rmadik. Sizda agar naqd pul bo'ladigan bo'lsa, telefon qiling, gaplashing, balki men sizga sotmayotganiga sizga berar. Endi siz savdoingizga bog'liq. Motorni ochyapsizmi? Mana aka, deb ko'rsatib qo'yaylik. Yapoyaga yengilroq qilib bering aka, bir minarman, mazza qilib mensin. Qo'shningiz qanchaga oldisa ham, muncha yo'q bilasiz, zo'rabsan nima u devorsin, e? Beraman. A gap yo'q. Xo'p. Xo'sh, endi aka mana bitta olib qo'y, keyin narigini o'raveramiz, a? Aka necha buning yili? 2015. 2015 kraskasichi. Arqa bagajida ozroq bor, 2015-yil mana akalar. Navbatdagi damazimiz, puli yengilroq, yili pastroqdan so'raganlarga siraz mana shundan ham bitta ko'rsatib 90 partiya ekan. 4 ton ak shiro kuymsha bo'lgan holatlari o'rtachadan da pastroq. 141 ming probegi. Yurgan, turgan, kam yurgan mashina ekan mana akalar. Stogalarni ham ko'rishlari mumkin avtomobilni. Xo'p, signallarining holatlari gap yo'q. Taralar ishlaydimi? Hamma yo'q. Taralarni hamma yo'q ishlaydi. Xo'p, 141 ming yurgan 2015 avtomobilda temir metan va mana krilolarning orasi. Dokument shetda bo'ladi. Siraz aformitmi endi shunda? Ha. Bo'laveradi aka. Mana akalar bu tarafda podnoshka, oyna artadigan do'rniklari bor. Va pollarni ham ko'rishlaring mumkin. Mana. Poli pulni shunga shakliga. Poli shunga. Aka mashinani motor muz ko'ribkalari qanaqa? Toza, tiniq. Motor muz ko'ribkalari toza, tiniq. Minib ko'rib tekshirib o'rasak aka. Narxchi? Narxi 5.5 ming deyapti. 2015 5500 dollar kam bor. Yengilroq qilib bera olasizmi? Beramiz. Sraza formatam qilish kerak ekan. 400 ketadi. Bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? 52.5 ga bermadi. 5.5 deyapsiz. 52.5 ga. Narxmi ularki yo narsasi bor? Xo'p, telefon nomeringiz. 91lik 668 3060. Raqamlariga aloqa chiqasizlar. I qolganini endi o'zlarini kelishaverasizlar. Arqa bagajda kraskasi bor dedi. Xo'p, 2015-yil, lekin mashina siz zaynagan joylar ko'p ekan. Mana. Xo'p, endi o'rtoqlar biz davom etaveramiz. Navbatdagi damazlarni ham xohlasa. Aka, necha bu? 20. 2020. Oraveramizmi? Kraskasichi. Shopirda orqasidami? Shopirda orqasidagi surmeshida ozgina petnochasi bor deyilyapti. 2020-yil va mana oldidan yana bir bor ko'rinishi. Xo'p, va avtomobilda 4 ta o'rnish diskka yangi balon qo'yilib, haqiqatda. Gap yo'q. Mana shu yerda qo'ymayapsizdagi. 104 ming yurgan 2020. Avtomobilda sidinalarda polni yangichi qo'l. Ha, aka, assalomu alaykum. Hormay aka, charchabayapsizmi? Stoykalari pulni ko'jinday bo'lgan, polik, rezinka. Mana. Boshlarining holati. Hammas. Xo'p, i temir metani va krilosini orasi mana. 2020-yil. Mana bola. Yaxshi, stoflar. Original holat turibdi. Bagajning sostenasini ko'rishingiz mumkin. Mana va salonning ortidan ko'rinish. Endi buni narxi qiziq. Ha? Qancha deyapti buni? Xo'p, 104 ming yuribdi. Aka, 2020, 104 ming yuribdi. Kraskasi surmeshida petno bor deyapsiz. 30-30 aylanamda, aylansa 30 ham. Xo'p, undan boshqa joyda chiqmaydi-da. Mashinani motor muz ko'ribkasi qanaqa? Motor muz ko'ribkilari ham javob. Narxchi? 7200
7200 dolar kam bor 2020 104 ming yurgan. Xo'p, faqat naqd pulmi? Bank ham qilaveraman. Yetmasa bank bo'laveradi, barterchi. Barterga ham kelishaveramiz. Devo mashinasi bo'lsa kelishaveramiz, sotmaganingiz aytalmaysizmi? 68 xil. Naqdga? Naqdga 68. Telefon nomingiz? 97lik 965 47 77. Raqamlariga aloqa chiqasizlar, kelar va qolganini endi o'zlaring kelishaverasizlar. 2020 104 ming yurgan atrofida oqtirganlar bo'lsa, chichi-pichi etbetida bo'lsa, chi bo'laqim endi deganlarga, mana shu yerdagilar 30% atrofida 30 sant mana shu yerda bor deyapti. Qolgan yerini tekshirtirib o'rasiz ekan. Bundan boshqa joyda yo'q. Eshik ham o'zidan radnoy deyapti. Gap yo'q, aka bozoringizni bersin. Xo'p, 2015 yil navbatdagidan azmiz akalar. Mana ko'ringlarchi, mana unaqa nomerda chiqqan partiya qanaqa partiya hisoblanadi. Akalar bilganlar, kommentariyada yozib olinglar. 2015da biz davom etaveramiz akalar. Mana namaz holatlari, 2023 naklenkalari bilan gap yo'q. Xo'p, lavoylar 2014 turibdi. To'tdan kishi ro'kim shabalon bor. Mana peshanasini holati 2015 va salonga kelsa, avtomobilning eshigini yoni, stoyka, tampon, kojni bo'lgan sidinalarda chexol. Aka, kraskasi qanday o'zi buni? 10% bor. 10% 216 ming. Iya, kelash knopkalarimizlar mana. Center zammi bo'lgan polik rezinka sidinada chexol aytib o'tdim. Bir 10%, 15% dedim, 10%mi? 10% atrofida bor. Temir metani. 2015-yil. Xo'p, mana ortidan, yonidan ko'rinishi. Yaxshi, mana bitta antikvar labo ham turibdi ekan, kelaman uni qarang. Xo'sh, poli bekitilgan ekan. Bagajniklarni ko'rishlaringiz mumkin, sostenalarni. Xo'p, va salonning ortidan ko'rinishi 2015, 10% atrofida kraskasi bor. Bu tarafta podnoshka, dvorni ham endi albatta bor. Endi buni narxi, motor muskurlari. Aka, sotildimi bu? Sotilmadi. Ha, gap yo'q. Aka, 2015 ekan. 10% kraskasi bor deyapsiz. Motor muskurovkalari qanaqa? Qanaqa ekan? Motor muskurovkalari tiniq. Narxchi? 6 kam bor. 6000 dollar kam bor. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Naqd pul. Unga odam naqd pulga. Aka, buni sotmaganingiz bo'lmadimi? Peshani bermadim. Naqdga? Telefon nomeringiz? 99. 99lik? 327. 327. 55. 72. 72 aka, bozoringizni bersin. Rahmat. Va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan telefonlashaverasizlar, akalar, mana 2015. Xo'p, qardonlar, Minarmandan, dehqondan so'raganlarga 2023 yil navbatdagi namozni ko'ringlar, mana ikraskalarini toza deyilyapti. O'zlari minib yurgan mashinaga, mana uni qarang. Ko'rasizmi, akalar, bu tarafga podnoshkalarga joy ustanovka bo'lgan, to'tta nakshiro kuyumish abalovlari bor. Aka, qayerdiki bu? Mesharovniki. O'h. Yaxshi, avtomobil shunga bo'lgan va saloniga kelsak, mana akalar, kuchkalar ko'ryapsizlarmi? Normalni rasxod bo'lgan saloniga ham, o'ziga yarasha holatda bo'lgan, sidinalarda ko'jallash materialdan chexol, 15 ming yurgan, 2023 yil, TV'da video registrator, polik, rezinka, center zamoy. Xo'p, i aka, torpedalariga dur shunga bo'lganmi deyman, a? Mana de, torpedasiga dur shunga qilinib, TV'da akalar seflari bor. Bar. Ha, tomi ham bo'lganmi? Mana desi. Rasxod ham normal nima bo'lgan ekanda, bir 5 million ketganmi? Mana akalar. Va ortidan, yonidan ko'rinishi 2023 yil 15 ming yurgan kraskalari toza, to'tta yumshoq balon, torpedasiga dur shumka qilingan. Xo'p, aka, narxichi buni? Narxi 8.5. 8500 dollar kami bor. Faqat naqdmi yo variant barter bank? 1.5 ukcham. Bir oraga bo'ladi yo bo'lsa kuchli imkoniyati bor, bo'lmasam naqd pulga sotiladi. Sen ham yaxshi. Aka, bugun sotmaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, buni 82 ga bermadik. 82 ga naqdga bermadingiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 93lik. 93lik. 613. 613. 3009. 3009. Aka, bozoringizni bersin. Qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishib, o'zi bilan gaplashib olinaveradi, akalar. Biz davom etaveramiz, xudo xolasa. Yaxshi, kim? Mo sotildimi? Aka, qanchaga sotildi bu? 5.1. Necha yili? 15. Rahmat. 2015 51 ga. 5.1 deyapti-yu. 5100 dollarga mana bugun Qo'qon mashina bozoridan sotilibdi. Kraskasi qali toza bo'ladi, aka. Buni hozir 2015. Tozami degan? Gap yo'q. Ha, gap yo'q. Qardonlar, aytaman, antikvarlardan ko'rsataman deb. Navbatdagi damazni ko'ringlar, mana. Yili ham yaxshi. Sastenani qarang. 2014 93 ming yurgan deyilyapti. Navbatdagi damazimiz. Bay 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 bay. Gap yo'q, akalar, mana. Sifra bo'y, laboylar bilan. Aka, top toza mashina. Shunkalari ham bor. Va akalar, avtomobil salonlarini ko'ring. Voy voy. Mana 93 ming probek. Aka, bitta motorini ham ko'rib bo'lsa maylimi? Yashang. Ana uni qaranglar, mana.
Bay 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 bay. Mana itlar bitta ko'rib qo'yasizlar-da endi buni. Bo'ldi. Xo'p, 2014-yil 93000 yurgan, poli qilingan sidinalarni sostenasi, tomlarini mana stoykalari bilan. Xo'p. Assalomu alaykum. Aka tuzimisizlar? Rahmat. İ, avtomobilda 4 tonnlik diska bo'lgan, temir metallari bor. Aka motor ochilganmi, ochilmaganmi? Motor ochilgan bo'lish kerak. Motor ochilgan bo'lsa yaxshi naborot. Sababi ishonarli bo'ladi-da keyin bag'i. Mana bagajnikni ko'ryapsizmi? Hali yorug' ham tushmabdi. 93000 yurgan, 2014-yil. Ushbu damazimiz bu tarafda podnoshka, dvorniklari bilan. Aka, mashinani muslarda ovozlari qanaqa ekan? Jimmi? Dokument qanaqa bo'ladi? Dokumenti bizda. Dokument o'zlaringizda. Narxchi? 6200 dollar beramiz. 6200 dollar kam bor. 2014 93000 yurgan, kraskalari toza. Xo'p, 4 tonnish diska balonlari bilan. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Naqd bo'lsa yaxshi bo'ladi. Xo'p, qolganini kelsa ko'rishib gaplashaveramiz. Telefon nomeringiz? 14. Telefon nomeringiz qo'ying. Yo'q, o'zingiz kerak to'g'ri. Ishlaydigan nomer beringlar. 91lik 830 77 78. Aka, xo'p, bozorlaringizni bersam ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar va qolgan batafsil ma'lumot o'zlaringiz bilan kelishaverasizlar. Bu nechi bu? 19 ga 20. Yashang akam, o'zim aka yozib ham qo'yibsiz-ku. 2019 ga 20, 104000 yurgan, toza. Narxini ham yozib qo'yish kerak sirasi. Mana akalar, holatlarni ko'ringlarchi endi buni. Yo, bizga oq kerak, bab oq yaxshi deganlarga avtomobilda 4 tonna kishiroq yumshoq balon va salonlarning holati. Mana. Xo'p, 104000 probeg aytilgandek, eshigini yoni, stoyka, tomponni, kojinni bo'lgan, sidinalarning holatlari yaxshi holatda, poliga yaxshi sostenada turibdi. Yaxshiga ham stoykasini, torpedasini tayyorga durib bo'libdi, o'machi. Voy. Bo'ldi aka, uda xolasi. Mana akalar, temir metani bor. Xo'p, stoflari ham original holatda, arqa stina qo'yilmabdi ham. I mana poli. 2019 ga 20. 104000 yurgan. Xo'p, i mana bagajning sostenasini ko'rishlaring mumkin, yaxshi. Olgan pulni olganingizdan endi nima? Xo'p, aka 104000 yuribdi. Motor mos ko'rib kelasiz. Qanaqa buni? O'shanaqa bepulga ber ekan deysiz, aytavering, biz ham qo'ydalaylik bo'lmasa. Aka, mashinani motor mos ko'rib kelasiz, qanaqa buni? Motor mos ko'rib ketdi. Tiniqmi aka? Motor ochilmagan, kulish tegmagan. Narxchi? Narxi 7000 kam bor. 7000 dollar kam bor. Faqat naqdmi? Mashina nomerlarmi? Degan joyini kelishaveramiz. 4-5000 puli bor. Aha, mashina nomerlarmi? Mashina nomerlari. 91lik 155 88 86 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Akalar rahmat va qolgan batafsil ma'lumotni o'zi bilan kelishaverasizlar. 2019 ga 20. Yomon emas, biz davom etaveramiz. Aka, necha buni yili? Assalomu alaykum. Aka, hormang, charchamayapsizmi? 2020 49000 yurgan. Tozami? Hoppa, mayli, zo'r bo'ladi nabiro. Jicha petnosi bo'lsa narxi ham arzon bo'ladi. Zato akalar probegi ham kam. 2020 navbatdagi damazimiz. 7000 kam. Mana 7000 dollar kam bor ekan. Reles tapasida bor. Narigi tarafdami? Ha, reles. Mana mana shu tarafda reles pastida burchakda deyapti. Ko'rsating, ko'rsating, kirasiz. Nima mana shu tarafda? Mana. Gap yo'q. O'kingizdami? Ha, ashyo. Boshqa joyda yo'q, aka, tekshirib olaveradi, ha? Ichiga o'tmaganmi? Gap yo'q, ichiga o'tmagan ekan. Mana pollarning holati 2020. Xo'p. Bilasizmi, bagajni yo'q. Ulardan uji 2019 dan to'xtagan bagajni. Stoflari ham original holatda turibdi. Yaxshi. Ha, chexol bo'ladi desa qo'shib beraverasiz, aka. 49000 yurgan, 2020 kraskasini ko'rsatib o'tdik. Xo'p, motor hadoylari Moslarda yangi deymi? Yo'q, hali kurish demagan. Narxini qancha dedingiz? Narxi 7000 kam bor. 7000 dollar kam bor. Aka, shuni mana chekrasiyasi bor ekan. Aytmasa birov bilmaydi, to'g'risida. Mashinada. Chunki oqtiga sezilmaydi. Uni bermaganingiz bo'lsa, ayting, 100 so'm kam ekan bo'lsa, qo'shsin. 6.5 ming qilishadi. Naqdga. Bermayapsizmi? Biroz, restoranga shuna qabaqa qilib. Qo'ysa beramiz. Telefon nomeringiz? 94-lik. 94-lik. 151. 151. 0772. 0772 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Aka, bozoringizni bersin. Endi akalar, u so'rayotganlar, biz ko'rmadik. Sizdan agar naqd pul bo'lsa, bir telefon. Qani, bitta bizga ko'rib qo'yinglar. Hoş to'g'ri. Ey, yashik, mana akalar. Gap yo'q. Rahmat. Xo'p, o'rtoqlar, davom etaveramiz degan joylari bor edi, xolisa. Endi he, ana bo'lmasa, mana ham bitta sotilib chiqilik-a. Qani, mashinani bilib qolaylik, sotilgan bo'lsa. Aha, aka, qulluq olsinmi?
Sotildimi qanchaga nechinchi yil? 21. 21. Qanchaga? 7100 ga. 81 ming yurgan toza. Gapi yo aka, yaxshi kunlarga mining. Ana, o'zi, ye, boringizga shukr, rahmat. O'zi biz buni syomka qilaverdik akalar. Ana sotilib ketibdi. Gap yo'q. Hammamizga yaxshi mashinalar nasib qilsin. Aka 71 ga. 2021 81 ming yurgan toza ekan. Yaxshi. 2013 ekan mana o'chi. Mana shu mashina ham qiziq.